jamiyat bo'lib yashash uchun sabr kerak boshqalarni fikrlarini dunyoqarashlarini boshqalarning nazarlarini hurmat qilishlik kerak sabr bilan unga chidab berishlik kerak odam qancha sabrli bo'lsa qancha toqatli bo'lsa shuncha atrofi keng bo'ladi shuncha odamlar unga oshuq shuncha odamlar u bilan do'st bo'ladilar xo'p alloh taolo bizlarni jamoat bo'lib yashashga parokanda bo'lmaslikka bir musht bo'lishlikka undagan ekan bunga yetaklaydigan omillarni ham Alloh bizlarga bildirib qo'ydi birinchi omil iymon bizlarni birlashtiradigan narsa iymon e'tiqod Allohdan qo'rqishlik Alloh robbimizning bittaligi arablarni iymon birlashtirdi butun olamga sardor bo'ldilar mo'min musulmonlar butun olamni peshvosi bo'ldilar iymonimiz sustlashdi zaiflashdi iymondan sal chekindik olamga xor bo'ldik alloh taolo bizlarni shunga jazoladi